Assalamu alaikum qarindoshlar. Biraz qarin men hozir live bo'lganimdan emin bo'lay. Biraz qarindoshlar kirib olsin, bir ozroq vaqt saqlayman. Agar kirgan qarindoshlar agar ovozim aniq bo'lsa, ovozim bo'lsa bir ovoz bor degan shaklda bir belgi berayotgan bo'lsanglar, bo'lmasa nimaga o'zimga o'zim ovozsiz so'zlab qolmay. Ovoz bormi qarindoshlar? Ovoz bor deyotgan bo'lsanglar. Va alaykum assalom qarindoshim. Ovozimni anlagan bo'lsanglar, ovoz bor deb aytgan bo'lsanglar. Yaxshi, ovoz bor o'xshaydi. Unda olsa men nimamni boshlayman. Assalomu alaykum barliq vatandoshlar, Sharq Turkistonlik qarindoshlar. Hammalarning shu vaqti xayrli bo'lsin. Uzun bo'ldi mana ekranda ko'rishmagili. Bu jarayonda meni izlagan, ahvol so'ragan barliq qarindoshlardan Alloh razı olsun. Men yaxshi turdim, Allohga shukr. Va ko'rganinglardek men uy almashtirdim, uy ko'chdim. Shuning uchun to'liq besiqib bo'lmaganlarim uchun shu shaxsiy ishlar bilan, hayot bilan biroz mashg'ul bo'lib qoldim. Ammo Sharq Turkiston yoshlar qurultayining burun ekranlarda deyishgan sözleşken noktalardaki temalar ve hizmetler devam qilib minvatıdı. Şunun için emdi bugün qarindoshlar bilan bir 5 noktada qarindoshlarga bazı bir uçurlarını bermekçi ve qarindoshlarga o'tganki qolgan yerimizning davomidan bazı bir aldığımızda bo'lgan programmalar to'g'risida bazı bir xabarlar bermekçi. Şuna qarindoshlar bugün men to'g'rida sizlar bilan yuz ko'rishmagan vaqtlarimda bo'lib o'tgan ishlardan nihoyatda tez suratda 5 nuqtada yig'inchoqlagan holda qarindoshlarga ba'zi bir qarindoshlar anglagan va anglamagan shakldagi uchurlarni berib o'taman oldi bilan. Birinchi nuqta qarindoshlar, Amerikadagi Bilal İbrahim Turkistoniy qarindishimizdan ammolar torlardan anlagan yoki ko'rgan shakldagi Bilal İbrahim Turkistoniy qarindishimizdan beshar kelgan ish Ramazon mezgilida. Endi bu to'g'risida ba'zi bir uchurlar, ba'zi bir bilgi kirliği deydi o. Xato uchurlarning jiq qarindoshlarning atrofida olinib yurganligini va xato uchurlarning taqilganligini his qildim. Shuning uchun men ba'zi bir men bildigan qismlardan ba'zi bir to'g'ri uchurlarni to'g'rilab aytmoqchi. Birinchisi Bilal İbrahim qarindishimiz Amerikadagi yana bir qarindishimiz bilan urushib qolgan ish bo'lgan Ramazonda. Ramazon faoliyati kaptika, kimnim debtika, nima ish qilibdika, u ayrim masala. Bu yerlarga kirmayman. Faqat bo'lgan ish ikkisi urushib qolgandan keyin ikkilisi doktorxonaga olib ketilib, undan keyin nima yana bir qarindishimiz qo'yib berilib, Bilal İbrahim qarindishimiz boshqalarga hujum qilgan degan ayib bilan tutib turilgan. Tutib turilgandan keyin bunda sotlar normalda ma'nosini bilishimiz kerak. Masalan, ba'zi qarindoshlar arzini yondirib olsa, buni aplashtirsak degandek gaplarni qilib yurganlar bo'ldi. Amaliyotda sotlar qarindoshlar ikki turlik bo'ldi. Birinchisi haq talab da'volari, ikkinchisi jinoiy ishlar da'volari. Haq talab da'volarida sotga kirishdan burun kelishsi bo'ladi. Sotga kirishdan burun sotning sirtida men buni manchaga talab qilgandim, men manchiligini bermay deb kelishsa, sotning sirtida ikki taraf kelishib olib bo'ladi. Ammo jinoiy ishlar da'volarida sizni ayblayotgan adam yana bir adam emas. Sizni ayblayotgan adam prosecutor deydi, ya'ni turkchasi savcı yoki bo'lmasa taftish. Shuning uchun u jidal qilgan ishga bir-birsiga aplashib qolsa-mu, bu taftish uni qo'yib etmaydi. Shuning uchun bu jinoiy ishlar turiga kirganligi uchun sirtidan aplashtirib manda qilamiz degan gaplar ahmaydi bu yerda. Shunga sotlanadi, endi saqchi chaqirib sotlagan ishgan sotlanda ish chiqadi. Va undagi o qarindishimiz Bilal İbrahim Turkistoniy qarindishimiz u yerga kirgandan keyin rasmiy sot echilgicha kepillik qo'yib berish deydigan bir ish bor. Ya'ni turkchisi tutuklu yargılamamı, tutuksuz yargılamamı. Yani sot echilgicha turmada turamdi yo uyda turamdi. Buning birinchi qitim echilganida sizlar anglagan Bilal İbrahim Turkistoniy qarindishimizni
falanchi terrorchi debdi degandek ishlarning hammasi rost yuz berdi. Ve birinci sotda Bilal İbrahim Türkistani qeyrinishimiz qo'yib berilsa, ba'zi bir kishilarga tahdid ekiladi deb ular meydanını bildirgachki sotchi qo'yib bermaslik, ya'ni sot ichilg'ichi bo'lgan arliqda turmada tutib turish hukmini bergan qarorini. Ama bununla Bilal İbrahim Türkistani qeyrinishimizning advokatlari e'tiroz bildirib, ikkinchi qitimliq kepillik qo'yib berish bermaslik sotida Amerika'da neçə yüzlügen qeyrindaşlarının guvallıqlarını beriş arqılıq Bilal İbrahim Türkistani qeyrinishimizdan qo'yib berilsa, sotquchi bo'lgan arliqda hech kimga xatar yetkazmaydiganligini bekitib, ma'nosi aniq bo'lsin, 1 sent yoki 1 tiyin kepillik puli olmasdan qo'yib berdi. Shuning uchun endi soti 7-oyga kechiktirilibdi. 7-oyda bo'lgan sotqa chiqadi. Sotqa chiqishi bo'lgan arliqda qo'yib berilib bo'ldi hozir. Shu sotqicha uyda turdi endi. Shunga bu nuqtalar aniq bo'lsin. Ya'ni Bilal İbrahim Türkistani tutib turilayotmaydi. Kepillik qo'yib berildi va kepillik qo'yib berish uchun to'lagan kepillik puli 0 tiyin. Hech qanday pul to'lamay qo'yib berildi. Bu narsa aniq bo'lsin. Endi Bilal İbrahim qeyrinishimizdan yana bir nuqtasini bu yerda eskartib qo'yaylik. Ya'ni u yerda bo'linayotgan narsa birisi terrorchi, bu bir terrorchi deyilgan narsa chiqdi rost. İkincisi yana bir Amerikalik efendim bu Xitoyning adam bo'lishi mumkin deb mediaga bir narsa yozdi. Amaliyotda bir sot mengayotgan ekan, u to'g'risida maniki to'g'ri, maniki xato deb gap qilish xato. Chunki qarorni sotchi berdi oxirisida. Shuning uchun orqadan kelgan mediadagi linch kampaniyalari uni yarg'isiz infozlaydi, sotlamay turib osadigan unda ishlarning hammasi xato qarindoshlar. U narsalar bo'ling'inimi xato, uni qilganlarning maqsadi bek durust emas. Shunga 7-oyda sot bo'ladi. Soti bo'lgan vaqtida uningdan bekitiladi. Sotchi berdi hukmni. Ama bu yerda bu terrorchi yoki Xitoyning adimi yana bir narsa deb nima bilan o'ynalayotganini unutib qolmaydi. O'ynalayotgan narsa bir odamning 10 yildan 15 yilgacha hayoti qarindoshlar. Shuning uchun hech bo'lmagan vaqtida bir chet eldagi bir Sharqiy Turkistonlik adil sotlanish kerak. Adil sotlanib, o'zining imkoni bilan yapılmasa, onun şu adil sotlanma imkanını tayyorlab, u adil sotlanish kerak. Sotchi gunohsiz deb qo'yib bersa, gunohsiz manda jinoyat o'tkazib desa, shu jinoyati bo'yicha hukmni sotchi beradi. Hech kimning o'tirsa sakrab tushishi to'g'ri bo'lmaydi. Endi yana ba'zi bir narsalar bo'lindi. Masalan, bu Bilal İbrahim qeyrinishimiz kepillik qo'yib berilgan ekan. Sot bo'g'ichi bo'lgan arliqda qarshi taraflar uchrashib jidal chiqarsa va yoki sotsial medialarda jidal qilsa bo'lmaydi. Uning sotga ta'siri bo'ladi. Shuning uchunmi Bilal İbrahim Türkistani qeyrinishimizni bir mediada ya sosyal medyada biznes deb qalamikin deb har xil ishlar bo'lib baxti. Ammo men o'ziga sabr tilayman. Inshaalloh sot kunigacha o'zining sabrini buzmaydi. Uningdan qeyrindoshlar, bu birinchi narsa shu Bilal İbrahim Türkistani qeyrinishimizdan beshak kelgan ish to'g'riliq uchur bu. Ikkinchisi qeyrindoshlar, Salih Xudoyor qeyrinishimiz yaqinda deb o'tdi. Bizning da'vogarlar, bizning tashkilotchilar ve ba'zi odamlar Salih Xudoyor qeyrinishimizni 2018-yili bu bir terrorchi deb Amerikaning FBI'ga chaqdi. Ben bunu o'tganda bir programmada dedim. Salih Xudoyorni chaqmadinglarmi, sharafsizlar degan gap og'zimdan chiqadi shu vaqtida. Ya Salih Xudoyorni terrorchi deb chaqdi. Ve çünkü bu tashkilotlar Uyg'urlarga vakillik qiladi, Uyg'urlarning vakili degan tonuşlar bo'lg'ashqa boshqa hukumatlarda bular unda chaqqandan keyin uningga ishongan ish bo'ldi ve Salih Xudoyor qeyrinishimiz o'zimi deb o'tgandek FBI'ning o'tgan 4 yilning oyog'i avar qildi Salih Xudoyorni. So'roqlarni qildi, nurg'u ishlar bo'ldi ve o'zining degandek bu yil uningga bo'lgan Salih Xudoyorni terrorchi deb charge'laymiz, uni ayblashlar ve tekshirishlarning hammasi amaldan qoldirildi. Yani Salih Xudoyor terrorchi bo'lish ehtimoli yo'q degan shaklda aqlandi. Bu narsami aniq bo'lsin. Ya'ni chaqidigan ishbatni chaqdi. Bu davoni tushunish uchun qarindoshlar bu Salihning nuqtasiga intayin diqqat qilishimiz kerak. Ve Salih aqlandi. Endi 3-nokta. O'tgan bir ay
Amerika'da cemi 5 adam FBI tarafından qo'lga olindi. Bu 5 adamның 4'ü Xitoy, 1'si Uyg'ur. Qo'lga olingan 4 Xitoyning 3'ü Xitoy istihbarat idoralarining adamlari, ya'ni agentları. Qo'lga olingan 4 Xitoyning 3'ü agenti, birisi ba'zilar ko'rganda yomon Fei Changandong olib ketadigan Xitoy Demokrat harakatining rahbarlaridan birisi. Yani chet elda, Amerikada Xitoy Demokrat harakatining bir qanotini yetaklab ketayotgan 70 necha yoshlik peshqadam qo'shtirnoqmachida Xitoy Demokrati Beijingning josusi degan ayblash bilan FBI tarafidan qo'lga olindi. Bu 4 Xitoyning avvali bu ve bir nafar Uyg'ur ayolni qo'lga olindi. Bu Uyg'ur ayolninki tekshirish emanasini bu hamma ahvoli oldimizdagi kunlarda chiqadi hammamizga. Ama intayin dikkat tortadigan nuqtalar yo'q emas bor qarindoshlar. Oldimizda chiqadi. Masalan, bu nerede tug'an, kim bilan nima ish qilgan, qanday ish qilgan degan nuqtalarda ajoyib uchurlarni topshirib oldik. İnşallah oldimizda chiqadi. Bu Sharq Turkiston kurushining, muaciratlik Sharq Turkiston kurushining inşallah tozalanishining bir boshlang'ichi inşallah. Bu 3. nokta. Endi 4. nokta qarindoshlar. Hammalarning xabar bo'lgandek, yaqinda Sharq Turkistonning ichidagi lagerlardan yangi rasmlar, yangi isbotlar chiqishga boshladi. Ve endi bu yangi rasmlar chiqqandan keyin biz har xil inkaslarni qaytardik. İnkaslarning ichida asosan xalqimiz nayt g'azablandi, u yerdan nayt hissi tuyg'ularga cho'mildik. Endi ama teşkilatlarınki onda özümüzün davasıga özümüz hayran qalgandek hissi şekilde inkas qaytırışı şahsen beni bir yaram kıldı. Çünkü zaten 3 milyondan 5 milyongacha adamning lagerda yetyaptığını biz haqqı deb kelyapmiz. Undaq bo'lganken biz bunu bilishimiz kerak. Mushunda lagerda yetyapgan xalqlarning ashu kunda ekanligiga chet elliklarga o'xshab bizning tashkilot rahbarlarimizmi hissi şekilde inkas qaytırışı bu to'g'ri emas asli. Yani birisi en mühim nokta. Hammalar hozir bütün Sharq Turkistonliklar muhojiratga hammaylar bilib oldi. Uzunlu talash-tortish qildik bu narsani. Sharq Turkistonliklarni, Uyg'urlarni indigenous people qilib qo'ygan vaqtida mushu lagerning ichildigini bilish kerak asli. Yani indigenous people olup lagerda yatmagan qancha indigenous people var dünyada. Bunu bilish kerakdi. Şunun için ben ötkende deganimdek qarindoshlar, bu chiqqan 2884 parcha rasm chiqibdi. 2884 parcha rasmga men 6 parcha rasmni qo'shib 2890 parcha qilib o'tishini umid qilardim. O 6 parcha rasm Xi Jinping, Chen Quango, Rabia Qadir, Alim Seyitov, Ömer Kanat ve Dolpun İsa. Bu işte işini qilgan Xitoy rahbarlaridan sırt, onun yeşil chiroq yaqqan bizning 4 tane jinoyatchimiz var demoqchiman. Şu jinoyatni o'tkazdigan vaqtida şu Uyg'urlar indigenous people'da BDT bardigan vaqtida bilish kerak demişler lager ichildigini ve insanlarning shu kunni ko'rdigini. Dörtlükmü, hayırlıkmı onu o'zinglar qarar beringlar qarindoshlar, jiq so'zlab ketdik bu temani. Endi bu yangi rasmlarning yana bir ikki nuqtasi var. Birisi yangi rasmlarning chiqqan vaqtiga qarasak, BDT'ning İnsan Hakları Komitesining yuqori komissari Sharq Turkistonga berish oldida bu narsalar chiqdi. Endi uni chiqarganlarga keyindan kelma, ya'ni bu naytmi vaqtini to'g'irlashi intayin diqqat tortadi. Ya'ni BDT'ga bir besim yaratish uchun birlari maydonga atdi bu narsalarni. Ama BDT İnsan Hakları Komitesining en yuqori komissarining degan gapini hammaylar anladinglar. Men mush videoning ostida qarasanglar, BDT bizga askar kirgizdik degan shaklda kinoya qilib chiqarib qo'ydim. Ya'ni İnsan Hakları Komitesining oliy komissari Xitoylar bu lagerlarni taqab qo'yibdi degandek gapib o'tadi.
Endi buningdan boshqa inkas yoki boshqa narsani kutganmi desanglar, men kutmagan. Zaten BDT'ning qanchalik rol o'ynaydigan, qanchalik kuchi borligini zaten hammamiz ko'rdik. Buni bilimiz ma'lum. Xalqaro munosabatlarda bo'layotgan ishlarga ergashganlar BDT'ning mushunchalik rol o'ynaydiganini biladi. Yana birisi Facebook'da Xon Tangriddin Nazar degan ism bilan yozmalar yozayotgan qarindishimizmi? Kimli bo'lsa o'zining ismini yozmoqda. Mushu safarning oldida BDT'dan bek cho'ng umid kutmaslik to'g'risida bir yozma yozibdi. Ya'ni ahvolni va vaziyatni tushunadigan. Ama undan boshqa nihoyat ko'p kishilar xuddi bu yuqori komissar u yerga berib qaytib kelgandan keyin Shi Jinpingni osadagandek bir yana ko'p ishning ichiga kirib ketgan edi. Endi men buni nima uchun deyman qarindoshlar? Chunki bu BDT'ning yuqori komissarining bu gapni deyishi amaliyotda biz uchun yana bir milod. Chunki Sharq Turkistonliklarga biz vakillik qilamiz degan va vakillik qilmaydiganligi 10 ming imzo bilan isbotlangan tashkilot o'tgan 20 yilning yog'i BDT'ni asos markazilib lobbichilik harakat qilamiz deb qo'shtanaqchi da'vo qildi. Va bu da'vo BDT'ning ikki organida asosli rolda bo'ldi. Birinchisi BDT Indigenous People'lar Forumsi. Zaten Indigenous People'lar Forumsi qilgan da'voning nima ekanligini ko'rdik hammamiz. İkincisi BDT İnsan Hakları Komitesi'de da'vo qildi. Ve ulusha oladigan, bular qo'shtanaqchi davosini anglata oladigan eng yuqoriya İnsan Hakları Komitesi'ning komissari edi. Ve anlatıptı derdini ve o komissar dedi ki Xitoy lagerlarini taqab bo'libdi. Demek o'tgan 15-20 yilning yog'i BDT'dan dava qilamiz deb İnsan Hakları Komitesi'de ve Indigenous People'lar Forum'sida qilgan dava yuqori komissarning agibi bilan tamg'i ustida. 15 yilimiz, 20 yilimiz isrof bo'ldi. Mushunchalik natija chiqadi zaten. Bu bir tarafi. Endi yana bir tarafi qarindoshlar. Bu rasmlarni chiqqandan keyin men bir narsaga aytdim, ichinish yig'lig'idek oldiki bir narsaga jiq qarindoshlar diqqat qilmagan bo'lishi mumkin. Men yana bir narsani yani ekranlarda qancha qitimlab deyishga tamshalgan, ammo tashkilot rahbarlari zaten onu his qilmaydi, ammo ko'p sondagi xalqimizmi his qilmagan yana bir nuqta bor bu yerda. U nima deganda davani anıltımız, davani anlaydigan yerlar anlab bo'ldi. Davani anıltımız deb avar bo'lmanglar. Davani anlaydiganlar anlab bo'ldi. Endi harakatga o'tish kerak, boshqa narsa bilan degan shaklda ekranlarda qancha qitimlab so'zladim. Yani bu davani anlab bo'ldi, anlaydiganlar deganda bu rasmlar nima aloqasi bor uning deganda qarindoshlar. Bu resimlerini ma'lum bir devletning istihbaroti attı meydonga. Yani Birleşken Devletler Teşkilatı'nın yuqori komissari eğer bağa vaqtida onun besim yaratish uchun devletlerin istihbaratları bunu attı. Yani demek çoğunun bütün devletlerin istihbaratlarının hemmisi bu işini bizden optan biliyordu. Onun içinde nima şolatmını bizden optan biliyordu. Muşunda resimler bilen, videolar bilen biliyordu. Bütün istihbaratlar. Fakat şu istihbaratlar öz devletinin menfaatiga paralel kelganda muşunda oynanlar deb tashlab turdi bizga. Shuning uchun yana u hamma nimani sendan optan biladigan, sening qo'lingda yo'q narsalar ularning qo'lida bor tursa, ya'ni mushu rasmlar qarsanglar 2019-yilda qo'lga tushirib qo'ygani ko'rinib turibdi. Bu narsalarni endi o'zining menfaatiga paralel qilamiz deb atdi buni maydonga. U hamma narsani sening qo'lingda yo'q narsaning butun hammasi qo'lida bor davlatlarga yana nim bo'layotganini angltamlik berib. Shuning uchun davlat aqllari kongressga kirsak Uyg'urlarni bilmaydi-ki, Uyg'urlarni anglatavatimiz degandek, kichik boladek, hikoyadek, cho'chakdek, masaldak bo'lmaydi. O devletlerinin aqli va, o devletlerinin istihbarati va hamma narsani bizning qo'limizda yo'q narsaning hammasi kelib turadi. Gap uni qachon qanday etishda.
Shuning uchun biz u hamma narsani bildiği adamga yani bilmaydigandek anlatdığımızda BDT'nin komissarının kendini sokuldab yurish emas asli ish. Aslida ish davlatchilikka o'tish idi. Bunu bu qitim yana bir qitim ko'rdim. Şu bu yerlarga keyin oldimizdagi kunlarda ya oylarda kelaman. Shuning uchun shunchalik bo'lsin. Endi oxirgi nuqtam qarindoshlar. 10 ming imzo to'g'risida. Biz xalqimizdan Allah razı olsun imzo atgan hammalardan 10 ming tane imzo erishdik, 10 mingdan sal ortiq. Bu imzo birinchi narsa Dilyar Musabayning Sharq Turkiston hukumatiga prezidentlik saylamining imzosi emas, bilet emas. Bu imzo ma'lum bir tashkilotning biz Uyg'urlarga vakillik qilamiz deb chiqargan qonunsiz va g'ayrimeşru iddiasini xalqning rad qilgan ovozi. Va bu imzo to'plangandan keyin bo'lgan bir qancha ishni sizlar bilan o'rtoqlashishni to'g'ri ko'rdim. Chunki birinchisi bu imzolar to'plangandan keyin bizning Indigenous People'lar qurultayining raislari Dünya Uyghur qurultayini xato tushunib qolgan yoshlar bilan yig'in. Dünya Uyghur qurultayini xato tushunib qolganlar bilan yig'in deb davlat amaliyotda qurultayning quyrug'ini ko'tarib ko'rib qolganlar bilan yig'inlarni ochdi. Yani ularga tushuncha berish uchun. Ekran qilib chiqib tushuncha bersanlar oson emasmi? Hamma xalq birlik etimdi tushunadi. Ama onu qilolmaydi. Ikkinchisi, o 10 ming imzo to'plangandan keyin bizning Indigenous People'lar qurultayining rahbarlari İnidi'nin bazı işgallarına kirib yig'lashga boshladi. Ya pul kesilib ketamiki debchi. U yerda bir qiziq dialoglarni anladik biz chet elliklardan. Bizni avtonomiyachi deb 10 ming imzo to'plangan ish bo'ldi desa u yani sizlar avtonomiyachi bo'lmaymi degandek gaplarni qilganlar ekan. Shuning uchun bu hamda 10 ming imzodan keyin bo'lgan ishlar. Endi qarindoshlar, bu biz o'tgan 3 oy men shaxsan hem bu hayatning shula aldirashchilik hem ba'zi bir taktiksel sebeplerden bir 3 oy tormozga destagan bo'ldik. Sharq Turkiston yoshlar qurultayining datimi. Biz bu tormozga destash jarayonida bir qancha narsa bo'ldi. Bu yerda yana bir narsani qo'shib qo'yay. 10 ming imzo bayatın Salih Xudoyarni chaqdi, Bilal İbrahim Türkistan'ını terörçü dedi degandek bir shakllanib qolgan bir statikonu o'ziga qarshi gapirgan odamning hammasini terrorchi, bo'lgunchi ya hattoki Xitoyning adimi deb chaqirgan bir choyanning chaqirgan zaharni ilib qarindoshlar 10 ming imzoga. Bu 10 ming imzodan keyin endi hech kimni chaqolmaydi bular. Chunki bu 10 ming imzo kimga chaqsa bu 10 ming imzo shu yerda paydo bo'ladi. Masalan, birinchi narsa Bilal İbrahim Türkistani qerinishimizdan terrorchi deb chaqilgan sotiga bu 10 ming imzoni avatib beramiz albatta. Ondan keyin biz hozir devatdim taktiksel şekilde bir 3 ay to'xtash qarorini verdik ve 3 ay to'xtadik. Ve bu 3 ay jarayonida jiq narsalarni payqadik. Mesela bunu mandaq tushuninglar. 100lik suratda ketayotgan bir mashinaga tuyuqsiz bir tormoz dassangiz, ichida muqim o'tamagan, bexatarlik tasmasini taqmagan, ichida yaxshi siz bilan birga muqim o'tamagan odamlar tuyuqsiz tormoz dastiga vaqtingizda derazani teshib yeyi uchida oldilar. Shuning uchun biz bu o'tgan 3 oy jarayonidagi tormoz jarayonida bundaq ishlarni bo'lam degan deb qilgandik haqiqatan bo'lgan bo'ldi. Ya'ni biz bilan birga manganmaydiganligini oshkorlaganlarmi bo'ldi albatta, mayli shaxs, mayli tashkilotlardan. Shuning uchun endi oldimizda sizlarga ham Sharq Turkiston yoshlar qurultayining albatta o'tgan 3 oyda hammalar xizmatini davomlashtirmoqda. Endi sizlarga qarindoshlarimizga bizning o'rtoqlashadigan narsamiz qarindoshlar, biz 2019-yili Norvegiyada qurilgandan tortib bir 10 yıllık bir plan bilan ketyapti. Dastlabki oldidagi 2,5 yo 3 yili qurilish bosqichi, undan keyin harakat bosqichida. O'tgan hafta bizning qurilish bosqichimiz butunlay tamomlandi. Ya'ni
Ötkende ko'rsatgandik. Bizning tashkilotimizning rasmiy angilanganini Sharq Turkiston mustaqillik deb tashkilot qurib tizimlatqili bo'lmaydi degan qonun komitetining mas'uli bor. Shuningga rağmen bizning tizimlatganimizni ko'rsatgan edi. Endi hozir nimalar tugdi degan vaqtida bizning Amerikada agar biz tashkilot tizimlatsak Amerika'nın özüde yerlik, Amerika işçilik teşkilatı olsa bu bek asanki ama bizde halkaralık teşkilatlar için bu bek teske. Yani Amerika'nın IRS'nin nimisinden ötüş ruhsatı. IRS degen Amerika'nın baji idaresi yani. Çünkü bunda halkaralık teşkilatlar pul juyuş için cinayetçiler tarafından qara pulunu juyuş için işletildiğin bu başka teşkilatlar. Bunun aitim sezgür muamele kıldık ya halkaralık teşkilatlar. Ve biz Amerika'nın IRS baj nimesinden galbilik öttük. Yani Şarkı Türkistan Yaşlar Kurultayı'nın maliye cihetten ilaki Türkiye'de oktayken qeyrindişimiz pulunu yığıp ahırda cevabı çıkmakallar dek bommaslığı üçün biz Amerika'nın bütün eminimesinden öttük resmiyet baj noktalardan. Şunun için Şarkı Türkistan Yaşlar Kurultayı Amerika'nın közüde maliye cihetten xalqaralık pul juyuş, yakımız pul koyuş deydiğen işler bulmaydiğen bir xalqaralık teşkilat degen nesige eriştik bunun önümüzde. Ondan ki elbette şu bankininki o bu başka hem işlerimi Amerika'nın kanunu için hem nesi öttü. Şuna bizden ötken 2-20 yılda kuruluş baskıçımız bütünley tügüdü. Şarkı Türkistan Yaşlar Kurultayı bütün hem resmi tutulup xalqaralık bir teşkilat degen süpette Amerika'nın Virginia ştatının kanunları boyunca resmi eminensini toluk kıldı. Şimdi aldığımızda inşallah bir hafta ya bir 20 haftanın içinde inşallah eğer pidayı ekranını, pidayla ekranını vakti doğru keltirelsek aldığımızda bir programı kılıp Şarkı Türkistan Yaşlar Kurultayı'nın nizamnamesini halkımızla ortaklaşımız ve Şarkı Türkistan Yaşlar Kurultayı'nın kurulmasını, işçideki mekanizmasını, kim kimni başkuralaydı, kim kimni erz kılalaydı, istifa kanda buldu, anaki narazılık kanda buldu. Onu halkımız bilen bir işçilik kurulma ve mekanizmalarını bir tonuşturup etkenden keyin teşkilatımızdan tor bekitini, adresini ekranda bildirimiz ve kirip emmeyle Şarkı Türkistan Yaşlar Kurultayı'nın nizamnamesini eşedin köreleydi. Uygurca ve İngilizce. Andın ki barlık qeyrindaşlar, bütün vatandaşlar Şarkı Türkistan Yaşlar Kurultayı nizamnamesi boyunca iş kıvatamdı, nizamnamesi boyunca iş kılmatamdı, körüp küzütüp dursa, tenkitlerini, fikir tekliflerini berip dursa karşı alımız. Endi bu yerde biraz keçikken buldu bu hakikaten onu itiraf kılımız. Çünkü 2-20 yıl ketdi. Bu yerde Xitayning virusu mu ciqnaslan keçiktirip etdi. Ama yeni bir noktadan qaragан vaqtimizda qurulğulu 20 yıl olgan teşkilatlarning nizamnamasini ko'renmeysizlar. Ama biz 2-20 yılda bunu el qildik. Eminesi tayyor oldu. Şunun için başka teşkilatlar 20 yılda kılanmagan başka işlerini inşallah 2-20 yıl 3 yılda bitirişimiz. Endi aldığımızda qatqa gayrimizden devam qeyrindaşlar 5 tane teşkilat bilen hemkarlık to'g'risida sözleşip atatdık, şu yerda qag'andik. U yerga qag'ayrimizdan devam qilamiz, çünkü u yerga ba'zi tayyorlik xizmatlarimizni qildik o'tgan 3 oyning oyog'i. Ondan keyin yana bir tema o'tgan oxirgi programma shaklida chiqqanda davlatning sekulyar davlat bo'lish bo'lmaslik degan tema dedi. Bu nasıl bo'lsin? Şarkı Türkistan Yaşlar Kurultayı seküler devlet taraftarı bir teşkilat. Ama bizden nizamnamemiz Şarkı Türkistan Cumhuriyeti'nin asas kanunu emas. Şunun için barlık teşkilatlar özden nizamnamesini halkına aldığı itip, köstü. Mana biz mandat tizimga ozdik. Bizden nizamnamemiz mavu, biz bu için manamız degen şekilde şeffaf, oçuk şekilde bu biz kılımız bunu başkalar kılmışsa bank hesabını az degende pasillik ya fakat bulma degende 6 ayda bir bank hesabını xalqqa hesabını berip turib menish kerak. Şeffaflık bo'lmaganning hammasi sesib ketadi qarindoshlar. Elim bu muhaciratki davanın qayergacha petib bo'lganini meningcha tushundilar. Shuning uchun 2004 yili o'tgan programma degandek 2004 yili
Şarkı Türkistan kürüşü, devletçilik ideyasi bilan boshlanibla bir lapliq yenib o'chgan yulduzda yenib o'chib ketgandi. Keyingi hujjatlar esinglarda bo'lsin, chet eldagi bo'lgunchilar bilan hamkorlashib, mustaqillikdan voz kechgan odatdagi tashkilotlarni barpo qilish degan jumla meyranlardan ketmasin qarindoshlar. Ama endi şu 2004 yılı başlangan lap qilib o'chgan Sharq Turkiston davlatchilik kürüşü endi boshlandi. Abay bir şey deganimdek 20 yıllık BDT'yi o'tganlarda bir nimalar vatdi qo'shtirnoqli tadqiqotchilar. Birlashgan Davlatlar Tashkiloti tinchlik saqlash qismlarini avatida qirg'inchilik bo'lgan yerga deb shugan. Tamga ustida 20 yıllık dava. Qo'shtirnoqli davası. Shuning uchun inşallah devletçilik Sharq Turkiston davlati degan nuqtadan o ikki davanın farqini men bir programda olib berdim qarindoshlar. Uyg'ur davası boshqa, Sharq Turkiston masalasi xalqaro sahnada butunlay boshqa narsa. U ya quruq qolsa bo'lmaydi. Uni ipmadigan inshaalloh hozir ikkili tashkilot bor dunyoda. Rasmiy nizomnomasida va o'zining g'oyasida Sharq Turkistonning mustaqilligi uchun degan narsani yezib turib, qonunliq engeldirilgan ikkili tashkilot bor. Birisi Sharq Turkiston Milliy Uyg'ur Harakati, yana birisi Sharq Turkiston Yoshlar Qurultiyi. Shunga inshaalloh bu qurilishimizning g'albilik tamomlanganligi ko'rishimizga, Sharq Turkiston mustaqillik ko'rishiga xayrlik bo'lsin inshaalloh. Endi oldimizda yana shu ikki jihatdan qilgan narsalar nima deganda bu yer buni burun programmalar jiqtab bo'lgan, hozir icra qilingach jarayonida yana bir to'liqlab o'tay. Bir tashkilot 3 narsa bilan ma'lum qarindoshlar. Birinchisi qurilma, ya'ni badani. Nizomnomasi degan gap bor. Ikkinchisi ruhiy, ya'ni ideologiyasi. Üçüncüsü vizyoni, qayoqqa mangadiğini. Bu 3 narsa bo'lgan vaqtida bir harakat, bir narsani hem jini va, hem ruhi va, hem qayoqqa mangadigan yo'lnishni bilib turib mangadi. Bugungi bo'lgan tashkilotlarning, qadimki tashkilotlarning hech qaysida bu narsaning birsimi yo'q edi. Nizomnoma emas. Hozir chiqasa nima uchun chiqarmaydiganini o'zinglar o'ylab tushunsanlar bo'ldi. Chiqarmaydi. Uningdagi ideologiya zaten yo'q. İdeologiya yo'q bo'lg'achqa birisi gitarni ko'tarib Xitoylik usul o'ynab turdi. Yana birisi berib Xitoyni ustoz tutdi. Yana birisi berib yana bir Xitoyga yana bir nima qilib turdi. Shu ruh bo'lmag'achqa. Uning keyindan uchinchisi vizyon. Vizyon bo'lmagan vaqtida BDT bizni qutuldirdi, BDT askar boshlab kirdi deb inson haqlari komitetida 20 yilni isrof qilish vizyonsizlikdan boshqa narsa emas. Shuning uchun inshaalloh yangi bir harakat boshlandi inshaalloh qarindoshlar. Agar tashkilotimizning Sharq Turkiston Yoshlar Qurultiyining nizomnomasiga, ishchilik sistemasiga, qurilmasiga va uning mexanizmlariga qiziqsanglar, oldimizda Bidaylar ekranida bo'lgan programmaga diqqatinglarni beringlar qarindoshlar. Undan keyin biz oldimizda yana bir qildiq arbay da'vat etdim. Bo'ldigan yana bir narsa Sharq Turkiston Yoshlar Qurultiyining doktrinini, ya'ni o'z tashkilot ideologiyasini e'lon qilamiz. Uningga hozir bir taqishayotgan bir nuqta bor. Hamma narsani tayyor qilib bo'ldik. Nima deganda hukmlar masalasi. Akademiklarga hukmlarni bir ratlab biringlar, shu bo'yicha yozayli deb men saqlayotganda 3 yil bo'ldi. Şunu şu bo'yicha o'zgartib e'lon qilayli da'vat qildi. Ammo akademiklar zaten bizdagi akademiklarning avvalini ko'rdik. Doktor unvoni va adamdan qo'rqib ketdik biz rostdan desam. Shuning uchun akademiklardan hozir bir turkumi buni ishlayotdi. Inshaalloh oldimizda uni tayyorlasa tashkilot doktrini, ya'ni kam 3 narsaning birinchisi to'liqlanib bo'ldi qurilma, ikkinchisi ideologiya Sharq Turkiston Yoshlar Qurultiyining doktrini shaklda maydonga chiqaramiz. Andaki vizyonumuz zaten ona asasen tayyorlab bulduk. Şu hukmlar meselesi aniq bo'lib ketsa, ya'ni hukmlar meselesi deganda bir so'zni qilganda men bilan mening qarshimdagi odam o so'zdan o'xshash ma'noni tushunish kerak. Agar bir so'z qarshimdagi odamga boshqa ma'no, menga boshqa ma'no bildirsa, demak biz bu yerda ishini tushunmaymiz. Butun hamma narsa bo'shliq ketadi. Shuning uchun avval akademiklar xizmatini qilish kerak. İngilizce ve Uygurçunu yaxshi biladigan
akademiklar ushqunlarni bir o'lchamga keltirib etse, biz şu o'lchamni asos qilib turib yozsak mumkin hammaylar. U vaqtida hammamiz bir-birimizdan imdodimizni tushunamiz. U vaqtda jidal azroq chiqadi va mana bu sohani tushuna olamiz. Shunga uni kutyapmiz. Inshaalloh u tayyor bo'lgan vaqtida bo'ladi. Shunga qarindoshlar, hammalarning vaqtiga rahmat. Oldimizda Fidoyilar ekranida Sharq Turkiston Yoshlar Qurultayining qurilmasi, nizomnomasi, ichidagi mexanizmlar hamma narsani tunishtiradigan programmada ko'rishgacha omon bo'linglar qarindoshlar. Hammalar Allohga emanet.